Mahallada hech kim ham yo'q edi. Ya, men akadan so'raychi, bilarmikin? Bormi aka? Assalomu alaykum. Ya sonli yaxshimi? Charchab. Charchamayapsiz? Aka, Qosimjon degan bolani qidirib yuruvdim. Shu uyini bilmaysizmi, qayerda turadi? Qosimjon, Qosimjon. E, ani manqani bolasimi? Otasi qirt manqa bo'lib. Mana shu bundan tortib yuradi. Qayerda bo'lsa ha, bunda bitib qolib qo'yadi. Asabiga deb. Unisigacha u bilan o'tirib allergiyasi bormi, yo'q, shamollagan pastdan shu ahvolda bundan tortib qo'yadi. Yo'q, burningizni qoqib oling, odam asabiga tegib olsa, ya o'zi bunda shunaqa bo'lib qolgan, tortib qo'yadi. Ay, yo'q. Oti anaqada, shermatmi oti? Yo'q, shermat emas oti. Ha, undachi. Siz hali So'lekni bolasi aytyapsiz, bitta So'lek bor. Mahallamizda bitta So'lek, o'sha Qosimjonning adasi So'lek. So'lek gapirganida og'zi so'leklar qolgan turadi. Quturgan itga o'xshab bor-u, So'lek san anaqa sovuq oshib yuradimi bilmayman, masalan, gaplashganda hamchi masofada turib saqlab gaplashganmi? Ya tupuk ham sachildi. Ya qayerga yaxshimisan? Nima qilyapsan? Mana shunaqa gapiradi. Tupuk sachyaptimi? Nima qilyapsan? Mana shunaqa-da. Aka, Ota, ana kim edi? Qo'zivoymi shunaqa otasi. ay, yo'q, siz kimni aytyapsiz? Men hozir men telefonimda yozilgan. Shu Qosimjonning otasi o'shada. Ay, yo'q, mana hozir. Bo'lmasa manqa. Ergash aka. Yo'q. Adasini oti Ergash aka. Yo'q, mani o'g'limmi? Tinchlikmidi? Ya, siz o'g'lingizmi? Ergash mani o'g'lim. Bo'lmasa Ha, ko'rsatib yuboring, qayerda turasizlar sizlar? Ha, o'sha og'ayningizga o'xshaysiz, qayerdadir ko'rdim mana, qarang. Yaxshimisiz? Qarang. O, mana ko'ryapsizmi, ana shit turibdi. Ko'rdingizmi, anaqa gazimi nima deydi, ana shit. O, ATP deb yozib qo'ygan. O'sha A deb, A P T, A o'shandan shunday chapga burilib, o'sha mahallada so'rasangiz o'zi ko'rsatib olishadi. E, aka, mahallangizga borganimda magazinchi Ergash aka desam hamma tanidimi? Endi magazinchi demang endi. Ha. Ergash aka ko'pdi. G'iybatchi Ergash aka desangiz hamma taniydi mani, g'iybatchi Ergash aka desangiz. Ana shunaqa, o'shanaqa deb yurishadi, o'zligicha bor, g'iybat. Hamma shunday so'rasangiz, Qoyil. Hop, bo'ldi, rahmat. o'zim ham unaqa g'iybatchi emasman, bilmayman shunaqa deyishadi. Kim bo'ldi o'zi bu ipyosa? Choy ichmaganmi deyman, og'iz sasi yotibdi.